Şirin söz min bir dertke deva deyişedi. Bir şirin söz bilen yaxşılarını kalbin en yüksek çukurlarga çıkarış mümkün. Albatta yomon söz bilen özingiz bilasiz natijasi qanday bo'lishini. Shuning uchun hamisha yaxshi sözlerimiz atrofdagi yaqinlarimizga o'sha yuzlarga kulgu ulashib tursin. Biz yaxshi so'zlarimizni navbatdagi aziz mehmonlarimizga taqdim etish arafasidamiz. Qarshi oling, studiyamizda ustozoda ijodkorlar Jamshid va Bobur Arslonovlarni qarshi olamiz. Marhaba. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'linglar. Xush kelibsiz. Yana bir bora. Marhamat, choydan iching. İçing, Bobur. Oling, oling aka. Rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat, sağ bo'ling. Qadirdon chehralarini ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Albatta. Menimcha teletomoshabinlarimiz ham bu qiyofalarni juda ham sog'inishgan va tashrif buyurib juda ham to'g'ri ish qildingiz. Albatta. Sog'inilgan ijodkorlar bilan bugungi suhbatimiz ham ko'p sonli muxlislarimizni e'tibordan chetda qolmaydi. Jamshid aka, menimcha muxlislarimiz hozir sizni ko'rib, "Eh, bolaligim, yoshligim" deganlari bor. Bor, bor. Chunki bizni o'sha paytdagi bolalik onlarimizdagi eng suyukli seriallarimizdan biri Sardor serialidagi obrazingiz hech kimni xayolidan chiqmasa kerak, ayniqsa to'polonchiligingiz hammani yodida qolgan. Qaysir qizlarni orzusidagi shahzodasiga aylangansiz ekran orqali. Himoyachisiga aylangansiz. Ha, ishoning, hamma Sardor ismli yigitlarni o'sha serialdan kelib chiqib, umuman undagi qahramonlarni qaysir ma'noda o'zlariga bir ideal sifatida qabul qilishgan. Maktab paytlarida o'sha sinfdoshlarining suhbatlari bo'lardi. Bir uyg'onib serial efirga ketgandan so'ng yulduzga aylanib qolgansiz o'sha chog'da, to'g'rimi? O'zimiz kutmagan holda bo'lgan. Keyin shu serial mashhur deysiz-u, lekin u nima deydi, anu ham mashhur ham majburiy bo'lgan-da u paytda. Aa. Chunki Qurolli kuchlarda majburan ko'rsatilgan u serial. Biz o'sha paytda eshitganmiz, chunki televizorning orqali agar qo'yiladigan bo'lsa, hammani majburan ko'rlaringni olib chiqarkan o'sha paytda. Lekin o'sha bag'ishlov serial bo'lganda, chunki ko'ringlar deyishlarining ham yaxshigina sababi bor. Vatanparvarlik ruh tarbiyasi bo'lganda, o'sha serialdan keyin juda ko'pchilik ota-onalar o'g'lini otini Sardor qo'ygan. Sardorlar juda ham ko'p o'sha avlod etgan. Men haligacha ko'chada odamlar bilan ko'rishib qolsam, ayniqsa harbiylar bilan ko'rsam, "Akajon, rahmat, men sizni deb harbiy bo'lganman" deydigan odamlar uchun. Shunaqa. Chunki nafaqat aynan o'sha professional hayot ko'rsatilgani, balki unda o'sha samimiy, hayotiy to'qnashuvlar bo'lganligi. Askarlar ham inson ekanligi, insoniy hislar ham u yerda borligi. Ularni ham ba'zi joylarda xato qilishlari hammasi tabiiy ko'rsatilganligi menimcha muxlislarni o'ziga shunday chorlab olgan. Ungacha yoritilmagan-da. Birinchi bo'lgan. Yondashuv shunaqa bo'lgan. Birinchisi bo'lgan, chiroyli chiqqan. Shoka degan Mahmubov rejissyorimiz yoritib maromiga yetkazganlar deb o'ylayman. Bobur aka, sizni esa o'sha Nomus. Nomus filmi orqali yaxshi bilamiz. Bundan tashqari ko'pchilik muxlislaringiz Nomusni tilga olishadi-yu, lekin undan boshqa ham ijrolaringiz ko'p bo'lgan adashmasa. Avvalambor taklif uchun rahmat chaqirganingizga. Nomus haqiqatan ham Hilol akam birinchi bo'lib bir katta ekranda yoki bo'lmasam o'sha paytda gapi bilan aytganda Xontaxta derdik, kommersiyaviy film. Nomusdan boshlaganman, o'zi boshqa tushmaganman. Tijorat filmlarida boshqa tushmaganman. Lekin go'zakas, ya'ni davlat filmi. Filmlarida 10'dan 6 kartinada da düşken ben. Yaxşı, yaxşı. Xudo rahmetiga olsun, yaxşı. Endi qaytib kelmaydi o adamlar. Shuhrat Abbosov bilan ishlaganmiz. Otamdan qolgan dalalardan. Akam ham o'ynaganlar. Xudo rahmetiga olsun, dadam o'ynaganlar otamdan qolgan dalalardan. Ravil Badirov 20 yil film olmasdan oxirgi filmlarini oldilar. Jannat qaydadir. Xudo rahmetiga olsun, Melis aka Abzalov bilan ishlaganmiz. Mish Polvon. Qarang, qancha afsonalar bilan shunaqa bir davrada mehnat qilgan, bir sahnada. Ayni fursat muxlislarimizni sizni qiyofalaringiz
yani emdirlerini çoğaladı. Yani qaysidir ma'noda farzandlarini yuz ko'zlarida ota-onalarini chertalari, ota-onalarini qarashlari aks etib turadi. Ayniqsa Jamshidaki juda ham xoshmakiga o'xshab ketdi. Ko'pchilik shunaqa deydi akam. Ko'stemasi ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Avvalo xoshmakan oxiratlar obod bo'lsin. Sizning hayotingiz misolda ularning hayotlari bardavom. Umuman ularning alohida hayotlari bor, ijodga shunday bir ustun qo'ydilarki, u hech qachon qalbimizdan, yonimizdan ketmaydigan darajada. Otangizning qaysi sifatlari qay biringizda namoyon bo'lgan? Jamshidakida? Aytam etsinlar. Qiyofadan tashqari. Qiyofa Jamshidakimda. Qiyofa bo'yicha ko'pchilik o'xshatadi meni. Juda ham o'xshatasiz. Ayniqsa oxirgi paytlar. Ko'pchilik o'xshatadi. San'atga ishtiyoq bo'yicha bunda ko'p. San'atga ishtiyoq joni bilan berib kirishib ketish bunda ko'p bu narsa. Lekin shu aynan dadamni bir xil gapirishlari, intonatsiya deymiz, o'zini tutishlari menda ko'p deb bir xillar o'zim qo'rqib ketaman deb o'xshab ketadi. O'zimga o'zim ani sezilib ketib qoladi. Pauza bilan ba'zan gapirishlar. Pauza bilan gapirish, keyin ani asabiylashib ketishlar joyi bo'ladi. Endi odam ham baribir inson bo'lganlar, hamma bilan xushmuomala bo'lgan taqdirda ham baribir shunaqa holatlar bo'lib turgan. Boshqa joyda ham, ko'chada ham, oilada ham shu o'zimni tutishim bir xillar o'xshab ketadi. O'zim qo'rqib ketib qolaman deb, lekin qo'rqib ketmayman, bir soq xursand bo'laman. Albatta. Xursand bo'laman deb, lekin anu qanaqadir otingiz esingizga kelib g'alati bo'lasiz. Ta'sir qiladi. Chunki bular endi yoshroq, men endi katta farzand bo'lganim uchun dadam bilan 21 da uylanganlar, 22 yoshlarda men farzand, men tug'ilganman. Ilk farzandlari men bo'lganim uchun ayniqsa viloyatlarga chiqsak birga ketardi. Quvonchlarini ham, ko'proq qayg'ularini ham birga baham ko'rganlar. Men misol mana kichkenja ukam bor, u aytadiki, aka sizga havasim keladi. Sizchalik bo'la olmaganman birga. Kichkinalarni ayashadi ota-onalar har doim. Shunaqa. Endi men o'zimda bo'lgani uchun vaqtim bemalol bo'lgani uchun ketdi, Jamshid derdilar, shunda mashinaga bo'ldi dedi, nechida derdim, shunda kelardim, ketardik. Viloyatlarda ham ko'p birga yurganmiz, shuning uchun men o'ylayman, men ko'proq olgan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Bu xursand ham bo'lasiz bu ishingizdan. Shunaqa. Keyin ko'pchilik ishonmaydi, dadam juda pazand inson edilar. Eshitganmiz bu haqida. Dadam osh qilishlarini juda ko'p san'atkorlar yaxshi ko'rishardi, so'rashardi. Xislat deganingizga yaqinda mana bir aka xonimiz keldilar, uyga men o'choqda osh qilib turgandim. Tobi Hojim akamdan o'tgan ekan dedi. Ovqat qilish xislatlari dadamdan o'tgan, mana ulfatlarni orasida. Akam o'zlari ham bir kemizam mashina egimiz keldi sog'indik deydilar. Shu pazandachilikka ham ozgina o'tgan dadamdan. Hozirgi kunda Jamshidaka siz birorta seriallardanmi yoki biron bir shunga o'xshash filmlardanmi suratga tushish jarayonlaridanmisiz yoki undan keyin hech aralashmadingizmi? Men o'zi aslida negadir ko'rmadik. Shu san'atga chanqoqlik bunga o'tgan menda yo'q narsa. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, qoldi. O'sha bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deb emas. Men nima rol ijro etgan bo'lsam, hammasiga dadam sabab. Nimaga desanglar, dadamni probaga chaqirardi ko'rikka. Siz yonlarda borardingiz. Men yonlarda borardim. Kirasanmi derdilar, yuring aylanib chiqaman deb kirib, men to'g'risi misol Sardor serialiga mana dadammi deb borganman. Bormayman desam onam aytganlar, otang, dadang misol uchun bormoqchi bo'lganlar deganlari uchun san bilan deganlariga borganman. Taqdir taqozosi bilan dadam umuman o'tmadilar u serialga, men o'tib ketganman. Nasibda. Albatta. Mana qadrdon qiyofalar bugun nimalar bilan band degan savol tomoshabinlarni qiziqtiryapti. Xo'sh, bugun nimalar qilyapsiz? Qaysi kasbdasiz? Dunyo tashvish. Oilam, bolam, chaqam. Shu dunyo tashvishida shu ukalarimiz bor, yaxshi. Tadbirkorlikdami? Tadbirkorlik bizga. Sizcha? Hozirgi kunda Xalq ta'lim vazirligi Respublika Barkamol avlod bolalar maktabida uzoqqa ketmaganman. Xalq ta'limida bo'lgani bilan strategik tahlil va iqtidorli bolalar bilan ishlash bo'lim boshlig'iman. O'zimizda butun respublika bo'ylab iqtidorli yaxshi bolalarimiz bor. Ular bilan kengashimiz bor. Xudo xohlasa karvon tashkil qilganmiz iyul oyida. Bitta avtobusga o'tirib butun respublikani aylanib chiqamiz. Yaxshi iqtidorli bolalarimiz bor. Albatta, ham rahbarsiz, ham ustozsiz. Ham ijodkor yoshlar bilan birgasiz. Ijoddasiz asosingiz. Ijoddamiz. Jamshidaka, bugungi kunda sizni xohishingizga, sizni istaklaringizga binoan qaysidir filmni alohida siz uchun hozirlashsa?
oyna birer modiz? Hazır probe topşirganımız. Hazır bana barıp mükemmelen bir gelikti. Bugün icadı kum bu oldu? Bugün şuna kabul kaldı. Yaxşı ukağımız iş başlattı. İşine berekesini versin. Şu ukağımız çakırı genelde yaxsinimiz var. İkinci resor bu işliydi. Ziyade degen kızımız var. Ailevi alaka, haber obturadı, yaxş kız. Uşu çakırıp kalıyordu. Bugün hazır beni probe topşirip kevamız bir yaptı. Omadli bosun. Hayırlı bosun. Siz kutkar rollerden biri bosun. İnşallah. Tergovchini rolü bor aka mo'jal qildim dedi endi. O'r qiziqmayman deyman-ku, lekin baribir qanda bordi. Qanaqadir baribir bor. Uni sehrli olami tortib. Agar chaqirsa yo'q deya olmayman. Yo'q deya olmayman, borib qo'limdan kelgancha ijro etib berishga harakat qilaman. Lekin o'sha Sardor serialidagi ya'ni kutilgan natija, o'sha yulduzlik onlarini sog'inasiz, to'g'rimi? U paytda menimcha atrofingizda oho, sizga havasmand insonlar juda ham ko'p bo'lgan. Ha, endi kimga mashg'ullik yoqmaydi? Sog'inasiz, xohlaysiz. Endi hayot har xil. Va bu ishning natijasi bo'lganligi uchun ham qadrli bo'lsa kerak-da. Menga juda ham yoqqan, mazza qilganman, menga yoqadi, menga juda ham hayotimda yordam beradi buni. Shunchaki efir o'tib ketmaganda, asosiysi asqotgan tomoshabinlar uchun. Seriali biz uchun juda ham qiziq edi, juda ham. Chunki ben de hayatımda hem cüde kopya aldım. Katki bağırmasam, yo tanışadı, tanımayan adama... Sizi hayırda görüyorum ben bu arada. Sizi koramazsın. Misal için ben eğer... Ne dedi? Yani vazirlik kekiri bağırsam, bulanı kekemez, Luboy Coy'a bağırsam. Misal, uşa payıttı şu misal korgan, uşa terbiyesini ogan, adamla kana kadar izli ogan bası. Ben uzun islamasıyam, ben işim bilen bağırsam uşa etki. Hatta koruşkanımız değil. Endi baribir qonimizda bor-ku. O'zbekda yig'ilishda ko'rishgandirimiz deydi, desa shim it ketadi. Yig'ilishda ko'rishganmiz deyman, o'tib ketadi. O'sha samimiyat, o'sha paytdagi hissiyotlar baribir odamlarga o'sha yodida qolar ekanda. Shuning uchun ham bo'lsa. Qo'l keladi. Agarda otangiz haqida film olishni rejalashtirsangiz, unga qanday nom qo'ygan bo'lardingiz? Bizning otamiz bizning otamiz dunyodagi eng yaxshi ota. Bu bizning otamiz bo'lganlar uchun emas. Bu haqiqatdan shunaqa. 101-chi reys. Premyera. Lekin asosiy qahramon u yerda yo'q. Va sizlar ishtirok etdingiz u yerda, to'g'rimi? Albatta. Va u nafaqat oila a'zolar balki san'at ahli uchun, ijod ahli uchun, nafaqat shu filmda mehnat qilganlar, balki barcha tomoshabinlar uchun eng ta'sirli premyeralardan biri bo'lgan. Kino karvonda yurganimizda Farg'ona viloyatida edik, yanglishmasam. Bu yerga chiqib kelganimizda sahna ortida, ekranning orqasida turibmiz. 101 filmini namoyishi bo'ldi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, film tugaganda ham oxirida krupniy planda dadam o'zlari samolyot ichida qolib, orqaga shunday o'g'irilib qaragan joylari bor. Mana o'sha yerda to'xtatilgan. Chergacha yoki bo'lmasam, muxlislar bilan gaplashishgacha shu katta ekranda ko'rib holatim so'ham bo'lgani uchun ko'zimdan shashqator bo'lib yosh oqqan bo'lsa ham, o'zim ushab tura olmagan bo'lsam ham, she'r boshida boshladim va qo'ngirab yig'lab bo'lsa ham davom ettirib tugatdim. Premyeraga keladigan bo'lsak, men premyerani ko'rmadim. Sababi ko'zimga yosh to'lib qolgani sababli men ekranda nima bo'layotganini ham ko'rganim yo'q. Akamdagi hissiyotlarini o'zlar aytsinlar. Dadam xohladilar bu rolni. Ular uchun edi-da. Proba topshirib kelgandan keyin ham ishonmadilar o'tishlariga bu rolni. Mani olmaydi yo dedilar. O'tdi Fathulla Mas'udov bo'lgan, Mahmud Ismoilov bo'lgan, juda ko'pchilik topshirgan u rolga. De umidlarni uzib qo'ygan joylarda qo'ng'iroq bo'ldi, Hoshim aka siz o'tdingiz. Endi odamni hayotida bir grandiozni quvonch ko'rganmisiz? Shunaqa bo'ldi-da men uchun.
ishladilar, ish jarayoni yaxshi bo'ldi. Oxirgacha tugatdilar, ketdilar. Azuchga qila olmadilar, to'g'ri. Chunki imkoniyatlari bo'lmadi. Dadam xohlab o'ynagan rollari bo'lgani uchun biz uchun premyer quvonch, qadrli. Bizga men misol uchun g'urur bilan bordi. Shu bilan birgalikda biz uchun juda ham og'ir kun bo'ldi. Juda ham. Endi o'tdagi holatni hamma ichidan o'tganini o'zi biladi. Men birinchi mashinam Zaporojye bo'lgan. Bu hozir ukam aytgan anaqa birinchi o'shanda o'zi bo'lgan. Dala hovli yer olganmiz. Shuni qog'ozlarini to'g'rilash bo'yicha yur bor kelamiz deb. Endi dadam o'zi hamma taniydi baribir o'sha paytda ham. Men Zaporojye olganman. Zaporojye Sardor video filmini gonorariga olganman. Qoyil. Asfalt tutdi. Sardor video filmini gonorariga Zaporojye olganman o'sha paytda. Kishana teringiz bilan olingan muhim. Endi u pul yetmagan, to'g'ri otamdan olganman, Alloh rahmatiga olsin. Buvimdan olganman, qo'shib olganman, lekin u mashina olish o'zi qiziq bo'lgan. Xolamni o'g'li keldi uyga. Yer dedim, mashina bozor aylanamiz, mashina bozor aylangani boruvdik. Zaporojye nech pul ekan dedim. Endi biz yosh paytimiz 21 yosh. O'sha paytda yoshli, ana Zaporojye haydagan paytda endi. Desh mashina zo'r ekan, chiroyli ekan desam, o'tirib zavod qilib ko'raman, xolamni o'g'li o'tirib bitti o't oldiruvdi. Biratola minib keta qoldinglarmi? Biratola minib ketmadik, oldida turgan mashinani urdik. Voy! Shun bilan u mashinani sotib olishga majbur bo'ldik. Majbur bo'lganimizda xolamni o'g'li Zaporojye haydamayman turib oldi. Sen olasan dedi, men yoshman, xo'p dedim. Lekin o'sha gonorar puli bor edi ozgina, qo'shib chatib shuni sotganman, olganman. Shun bilan shu Zaporojyega o'tirib hujjat to'g'rilagani ketdik. Borsak tushlikka chiqqan payt ekanmi u rahbariyat. Shu maydon anaqasida eshigini tagida Zaporojyeda turib bitta odam o'tirgan ekan narida Jigulida. U ham qarab o'tirdi. De keyin yonimizga keldi, aka dedi, siz shu aktyormisiz dedi dadamga. Assalomu alaykum, ha shu man. Dedi. Qo'yini dedi. Nimani dedilar? Endi men birinchi xayolim kelgan narsa o'yladimki, qaysidir rollari yoqmagan, sizga yarashmadi deb bekor o'ynadingiz deb aytadi desam, Zaporojyeda ham yurasizmi dedi. Kamtarligim yo'q bilan aka dedi. Biz uchun tabarruk dedingizmi? Kelgan dadam, yo'q men indamayman, dadam gapirgan joyda men indamay turaman. Oxirigacha dadam o'zi gapirmasa-da keyin gapirishi mumkin. Bo'lmasa har doim men indamay oxirigacha indamay turganman. Yo shu bilan kelgan, et bor edi dedilar. Ha mayli boshqa unaqa qilmang dedi, yana bor mashinasiga o'tirib oldi. Boshqa unaqa qilmang, o'zingizga yarashadigan qilib ishlarni qilib yuring dedi, mashinaga o'tirib oldi haligi odam. Ko'p bo'lgan Zaporojyeda birga ko'p yurganmiz. Unaqa narsalar voqealar ko'p bo'lgan dedim. Zo'r xotiralarni eslading. Ayniqsa men bilan ko'p bo'lgan, chunki men ko'p birga yurganim uchun. Ko'p bo'lgan unaqa narsalar. Albatta. Bugun sizlar bilan birgalikda ustozni mazza qilib xotirladik. Albatta. Oxiratlari obod bo'lsin. Va niyat qilamiz bugungi proba. Bugungi video proba, bugungi foto proba omadli bo'lsin va yaxshi ijod namunalariga sababchi bo'lsin. Xayrini bersin. Albatta. Katta rahmat. Biz esa dasturimizni omon ijobat sahifasi bilan davom ettiramiz. Marhamat.